2023 yil mobaynida kasaba uyushmalariga jismoniy va yuridik shaxslardan kelib tushgan jami 4834 ta turli ko'rinishdagi murojaatlar ko'rib chiqilib, mehnatkashlarga amaliy yordam ko'rsatildi. Umumlashtirib aytganda, o'tgan yilda uyushma tomonidan 3410 nafar shaxsning huquqlari tiklanib, ularning foydasiga 26 milliard 30 million so'mdan ortiq zarar pullari undirib berilgan. 2024 yilning dastlabki 5 oyi yakuniga ko'ra kasaba uyushmalariga jismoniy va yuridik shaxslardan kelib tushgan jami 2115 ta murojaat o'rganildi. Natijada kasaba uyushmalari tomonidan 607 nafar shaxsning huquqlari tiklanib, xodimlar foydasiga 3 milliard 683 million so'mdan ortiq zarar pullari undirib berildi. Bundan tashqari g'ayriqonuniy ravishda ishdan bo'shatilgan xodimlar kasaba uyushmalari tashkilotlari yordamida avvalgi lavozimiga tiklandi. Majburiy progul vaqti uchun ularga jami 789 million 119 ming so'm haq undirib berildi. Shuningdek, tashkilot tomonidan xodimlarning ish haqlari va hisob-kitob pullarini olishda amaliy yordam ko'rsatilishi natijasida 2682 nafar xodimning huquqlari tiklanib, ular foydasiga jami 26 milliard 367 million 998 ming so'm haq undirib berildi.